30-aprel. 30-aprel. Barchamiz uchun juda muhim kun. Farovonlikka ovoz berish uchun go'zal kun. Ajoyib kun. Bizning kunimiz. Biz hammamiz munosib turmush sharoitida yashash huquqiga egamiz. Yaxshiroq yashash uchun ha deyman. Davlat himoyasida bo'ladigan yorqin kelajak uchun ha deyman. Bepul tibbiy xizmatlar uchun ha deyman. Ha deymiz. İctimai davlat uchun ha deb ovoz beraman. Mening ovozim, mening tanlovim. Go'zal O'zbekiston bu mening uyim. Xavfsiz boshpana uchun men ha deyman. Yangi konstitutsiya meni himoya qiladi. O'zbekiston kelajagi bizning qo'limizda. Mening qo'limda. Men ijtimoiy xavfsizlik uchun ha deyman. Men ha deyman. Ha. Biz xalq konstitutsiyasi uchun ovoz beramiz. O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi.